Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, oqdoq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva, metro Avtozavodskoya, Sankt-Peterburg, Senoy plosh. O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. O dostlar, assalomu alaykum. Bugun Andijondamiz. Sanatoriya tomon yurib o'tdim. Ha, aka, assalomu alaykum. Rahmat aka. Xo'p, xullas, do'stlar, Kobalt narxlarini cho'tki qilib ko'rsatdim sizlarga. Bugun juma, hammalari juma yomilar bilan jigarlar. Bemalol 7000 dan past bir Kobaltlarni ko'rsatdim. Bir 6tachasi 7000 dan past bo'lsa. Qolgan endi 18, 20, 23 do'stlar, yili yangi. Pullari sal nisbatan qimmatroqni ko'rsatdim. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasa, like bosinglar, kommentariyani bang'alatib olinglar do'stlar. Jigarlar, sizlarga Tespa ilovasini taklif qilaman. Tespa ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonni Liboy kartasiga pul sursanglar bo'ladi. Svetga, gazga, soliqga, shtrafga do'stlar, paynet dislami, Wi-Fi ga bemalol to'lovlar qilsanglar bo'laveradi. Imkon qadar foydalanib qo'yinglar do'stlar. O'zbekistondagi muammoni Rossiyada turib bemalol rishat qilsanglar bo'laveradi. O'zlar yaratuvchilar, Mahmudjon sizlar bilan birga edi. Kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin, 1 millionga qarab ketyapmiz aka. Biz xizmatda, sizlar hurmatda aka. Abdushi bosorasizlar. Musofirlar diqqatiga, ushbu islomiy go'zal sovg'alarimizni musofirdan turib xarid qiling. Hamda yaqinlaringiz va oila a'zolaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tiboringiz bilan shod eting. Musofir farzandingizdan otajonim, onajonim hamda yaqinlaringiz uchun juda ham ajoyib bo'lgan shunaqangi Ka'batulloh maketidagi sovg'alarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Ushbu islomiy sovg'amiz ichida Qur'oni Karim kirilcha arabcha tafsiri, har xil tasbehlari, xushbo'ylanib yurish uchun mushkambar hamda spreylari, haj umra qo'llanmasi, zamzam sulardan tashkil topgan ajoyib islomiy sovg'alarimiz mavjud. Sovg'alarimizga qo'shimcha tarzda chiroyli bo'lgan guldastalar va ajoyib bo'lgan suvenirlar hamda 500 xildan ortiq assortimentlarimiz mavjud. Xohlovchilar uchun vodiy bo'ylab uyingizgacha borib tabriklash xizmatini ham yo'lga qo'yganmiz. Ushbu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga faqat Telegram, WhatsApp orqali yozsangiz kifoya. Do'stlar, assalomu alaykum barchaga. Bugun Andijondamiz. Xudo xolasa sizlarga hozir akalar Kobaltlardan ko'rsataman birinchi, keyin Gentralardan olaman do'stlar. Tak, bugun juma. Akalar, sanamiz 6 iyul bo'lyaptimi shunda? Bu Kobalt kimdan akalar? Nechchi yil buni? 12. 12? Tex pasporti 12 mi? Kraskasi qanaqa? Kraskasi bor atrofida. Atrofida do'stlar, chaqachuqqa sepilgan kraskalari bor ekan. Mana balonlarini ko'ringlar. Do'stlar, diskachalari. Yurgani qancha aka buni? 269 ming yurgan akalarim. Motor, metan, boshqa bez gidravliki. Pozitsiya necha aka bu? 1 mi? Birinchi pozitsiya. Bitta ko'ringlar, salonlarni ham hozir ko'rsataman akalarim salonlari. Luks qilingan endi salonlarda bu tomonda akalar. 7 ta polik. Endi uni ham qo'ya olasizlar. Texnik holati yaxshimi aka? Qayerda mashinasi bu? Shahrixon. Puli qancha? 6.5 deyapmiz, kamini qilib beramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 6000ga beraman. 6000ga bermaysiz. Nasiya savdoga kelishamizmi? Kelishaveramiz. Necha puli borga? 4000, 5000. 4000 puli borga necha oyga deb qo'ya aka? Farg'ona, Namanganga berasizmi? Bir oygacha-da. Bir oygacha. Yo'q, mana o'zimiz Andijon. O'zimiz Andijonga do'stlar gaplashamiz, murojaat qilasizlar. Nomeringiz necha aka? 88 li. 891 18 88. Do'stlar, mana olib ketinglar. Nech pul qilganini ham ayta, 4000 puli borga nasiyaga o'zimizkilarga aloqaga chiqib bosaverasizlar. Buchi? Bu bizdan. Kimdan bu? Nechchi buninglar aka? Kraskasichi. Top toza ekan do'stlar, kraskasi yo'q ekan, yili 2013. Petnosi bor. ABS yo'q ekan bunda ham, metan gazlari bor bo'lsa. Yurgani qancha aka buni? 628 ming. Qayerda mashinasi? Bu akalar Qo'rg'on tepani mashinasi. Balonlari endi mana. Balonlarga ham alohida e'tibor berib qo'yasiz do'stlar. Orqaga tonirovka qilingan. Salonlarimiz mana.
ko'rilar, non polik do'stlar, u tomonda kichikcha uxlab yotibdi. Xullas, mashinani ko'rinish holati. Aka, pozitsiya 2 mi bu? Konditsioneri bormi yo'qmi? Konditsioneri bor ekan do'stlar. Bitta bezda muammo, o'sha bez yo'q do'stlar. Arqa tomonlari chukam deganlarga mana orqalarini bitta ko'rib bahosini berasiz. Nech pul shapan bu? 7 deyapsiz. 7000. Bozor chiqildimi? Endi, nasiy savdochi gaplashamizmi? Nechta bor? 3500. Qaysi fortuna? Buni to'lab olsa bankda pulni ayirib yuboramiz ekanda. Bo'lavlar, nomerni ayting. 90 4 706 0305. Do'stlar, xullas bu 3500 bankda puli bor ekan. 3500 yana kamini qilib chiroyli qilib beramiz. Shuni 7000 ga tushadi. Xolislar bankini yopib beradi. Hozir nomer telefon qo'ylar. Qo'rg'on tepani mashinasi ekan. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Biz akalarim davom etamiz Cobalt'larda. Bunichi qo'shib qo'yma akalar. Sal turib meni vaqtim bo'lmaydimi? Bu kimdan? Boy akalar sizlardanmi? Do'stlar, mana mashinalar tashab ketyapti egalari. Yo'q, hech qanaqa xaridor ham yo'q. Sotilsa ham sotilsin, sotilmasa ham sotilsin. Ha, bu yerda ham. Sizga nimalar bo'lyapti? Muchi jigarlar, bitta ko'rsatayim sizlarga. Boy aka, buni yili nechchi? Assalomu alaykum. 13 kraskasichi. 50% do'stlar, kraskalari bor, yili 2013. Oldiga ablisovkalarni qaranglar turishini. Akalarim, diskachalarini ham bitta ko'ylar holatlarini. Xo'p, yurganichi aka. 420 ming yurgan ekan. Do'stlar, bitta ko'ringlar motorlarini holati, ko'rinishlari. Murojaat qilib alohida chiqib ketaverasizlar. Balonlar ukam deganlarga diskachalari, bemalol mechanik pul, motor hadavoy korobka. Ishi yo'q aka. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Salonlarimizni ham bitta ko'ramiz do'stlar. Mana sizlarga bemalol barlarni ham ko'rasizlar. Benzin gaz yuraveradi aka. Qayerda mashinasi bu? Shahrixonning mashinasi. Nech pul deyapsiz aka buni? 6.5 ming akalar, kamini qilib beramiz. Mana yana bitta sizlarga Cobalt. Nasiya savdoga berasizmi aka? Nech pul puli borga? 3000 borga beraman. 3000 puli borga. Pul ko'payib ketdimi? Akalar, nasiya savdoga gaplashamiz, murojaat qilaverasizlar. Nomerda aka. 84 380 17 51. Bozor qildim aka, bozor buni? Yo'q, hali qilgani yo'q. Shu bilan do'stlar, 3-chi arzon Cobalt ko'rsatyapman. Xuddi shunaqa narxlarda orasi. Telefon qilasizlar, tekshirtirib ko'rsatib, bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Minib haydab bosinglar g'azin. Like bosib qo'yinglar, nomerlarga murojaat qilinglar akalar. Tak, menda ham 15 bor ekan. Bu sizlardan emasmi aka? 15 8000 aka. Nexia emas aka, Cobalt olyapman. Buchi bu. Hozir emas aka, haliroq olaman. Kraskasi qanaqa, mak? 2014 toza 1 qarich petnosi bor ekan do'stlarim. Yurganichi shep 576 000. Qayerda mashinasi bu? Eski shahar. Abezlari bor, motorlar ko'ryapsizlar, metan gazlari do'stlar. Holati mana. Yo'q, bo'yamaydi mamak. Hadavoylar yaxshimi? Hadavoylari zo'r. Balonlar ko'ryapsizlar, yo'q, bo'yamaydi do'stlarim. Salonlarimizdan Lenovo makalar, polik, chixol bor. Mashina ukam dehqonchilik demoqda. Tonirovka orqalariga qilingan akalarim, hamda avtomashina bitta ko'ylar holatini. Konditsionerlar ishlaydimi? Ishlaydi. Nech pul bu? 8000 chiqdi. 8000? Nasiya savdoga berasizmi? Bank, bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 7.5. 7.5 qilyapti, berilmayapti. Bo'laveradi. Nomeringiz? 90-li. 622 61 85. Barter qilaman deganlarga nima deymiz? Barterga endi Spark bo'lsa barter qilaman. Yana bo'lmasa. Spark torliq qilmaydimi ish qilib? Yo'q. Nomerni yozib oldim aka. Do'stlar, telefon qilasizlar. Bemalol murojaat qilib, Spark borlar, plus minusini gaplashib olib ketsak bo'ladi yoki naqdga gaplashaveramiz. Kerak, ko'rishib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sizni chaqiryapsiz. Grupp sekin. Bo'chi shef, sizdan nasa bu? Ko'p mashinalar do'stlar, egasi yo'q, bozorda turibdi. Buni yili nechta kela? 14 aka. Qayerda mashinasi bu? Asaka. Asaka, kraskasi chaki? 2000
14 kapotni uchida bor 10 krilo almashgan. Ana shu uchida ekanda u yema? Oldilarichi yechilmaganmi? Qolgan joyi tiniq do'stlar. Bezabez desam abezi bor ekan do'stlar. Metallari bor, konditsionerlari ishlaydi, abezi bor akalar. Motor rasxoti yo'q. Ha, yurgani qancha? 215 ming akalarim. Telefon qilasizlar. O'z nomingizda? Salon linonim, polik, chixol. Xullas, mashinani olgandan keyin sal ichiga nimasiga sarflaysizlar do'stlar? Bittakinda pardoz mardozaga aytib qo'yish kerak do'stlar. Pulini ham kelisha olasizlar. Balonlarimiz charmxu. Orqalari mana, bitta ko'ringlar. Choklari deganlarga holatlar. Nech pul bu aka? 8500 kamini qilib beramiz. Kobalt. Nasiya savdoga berasizmi? Bozor qancha qilyapti? Endi chiqdik. 8 pasta bersiz kerak-a? Telefon olishsak kerak. Nomeringiz? 90 544 52. Bo'lsa, akalarim murojaat qilasizlar, sharoitiga qarab like bosib olib ketinglar akalarim. Bunda endi bozor bo'lyapti-kan. Biz do'stlar, mana bu yerda yana bitta ko'p turibdi. Bu kimdan akalar? Bo'shib qo'ying reklamaga. Yo'q, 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 yorim yo'q. Ko'zlari haraday. Deb o'tiraverasizlar endi jigarlar. Akalar dollar kursini shu ora-orada bo'shaganda aytib o'tib ketaman sizlarga. 1,257,058,000 joyida do'stlar, ash 55,000. Agar sotib olaman deydigan bo'lsangizlar 65,000, 67,000 atrofida. Ya'ni o'sha 10,000 balandiga sotib olasizlar jigarlar. Endi nima? Kobalt olyapman-da hozir. Odamlar so'raganini olaman-da shepim. Mana do'stlar, kobaltlar xilidan turibdi. Qaysi birini qo'shib qo'y aka? Assalomu alaykum. Ya bratchaga qo'shildingu, nima gap? Yana bir marta qo'shib beraylim deb. Bo'ldi, davay. Qaysi biri nechinchi yil? Bilmay boshlaymiz. 14-yil. Aha. Otadan. Aha. 1 kg kraska. Xo'p. 2 kg kraska. Puli qancha ekan? Puli 7800 so'm bor deyapmiz. Aha. Yurgani, yurgani. 384 ming yurdi. Bozor qancha qilyapti buni? Bozorni gapiring. Bozor 7300. Ali, nima desam bo'ladi? Nasiyaga savdo qilishyapti. Bu chi bu? Bu. Bu ham bizdan. Bu 14-chi yilda. Puli qancha buni? Buni puli 7,5 kami bor deyapti. Bu ham sizlardan. Bu 22. Bizga ham bizdan. Yili puli chi buni? Puli qancha 22 ni? Puli 11800 kami bor. Avtomatmi bu? Avtomat. Tozami? Toza. 62 ming yurdi. Evet aka, assalomu alaykum. Qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizni tinchmisiz? Solyapsizmi? Bo'lyaptimi ishlar? Charchamayapsizlar? Yuribmiz sekin-sekin. Ukam nomerni ayting. 90li 060 6007 ga telefon qilsanglar, uchala mashinaning ham egasi bo'ladi. Bo'ldi, sizmi o'z egasiz? Yo'q, dadam. Nima farqi bor? Dadangizki, sizniki, sizga o'zingizki. Xullas do'stlar, hozir nomer telefon qilasizlar, 3 ta mashina turibdi. Bemol narxini kelishtirib beradi. Bu yerda yana bittasi turibdi. Voy aka, buni yili nechchi? Yo'q, o'zingiz baraka qilib pulni olaveringlar. Mashinani bilyaptimi, aka bozor? Mashina bilyapti. Bu sizdanmi? Nechchi buni yili? Kraskasichi. 2019 kraskasi toza, 77 ming yurgan, abenzlari bor, 4-chi paketli metan do'stlar. Balonlari mana. Bitta ko'ringlar, avtomat so'raganlarga avtomat aka. Bo'ldi, hozir o'taman aka. Yurgan qancha dedingiz? Qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi 77 ming yurgan. Salonlariga bitta bahoni o'zlar berasizlar akalarim. 7 polik. Bilib turib mana bu tomonlarini ham ko'ringlar. Qayerda mashinasi bu aka? Puli qancha? 11 ming. 11 ming kami bor. Nasiya savdoch. Bozor qancha qildi? Nomeringiz? 88332345. Bo'ldi. Bu kimdan ekan bu? Buni yili nechchi? 20. Bu 2-chi paysi. 20 ga 21. Abezlari bor do'stlar. Metani ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa buni aka? Yurganichi? Yurgani 152 ming. Ana do'stlar, bitta ko'rib olasiz. Buni narxini qancha deyapsiz? 10 ming. Nasiyaga bermaysizmi bularni? Yo'q. Bankchi bank.
Variant mı? Barter mi? Anjdan ekan unda. 2 oygacha maslahat qilsak bo'ladi do'stlarim. Bozor qilmadim buni. Nech pulga bermadingiz? Yo'g'i? Mashi bo'lmayapti, mashi bo'lyapti, buni bo'lyapti. Xo'p, akalar, sizlar bilanmiz. Baraka qilasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Do'stlar, telefon qilasizlar, nasibdan aka sotilsa sotildi deb qo'yasiz. Sotilmasa urib yuborasiz, hasrat. Nomerni yozib oldim. Kobalt olyapman, kobalt, kobalt, kobalt. Kobalt. Jentrani boshlayman aka hozir 10-15 minutda. Bo'ldi, bo'ldi, mana shu yerda mana. Bo'ldi, aka, hop. Gap so'z yo'q. Bo'ldi. Bu necha aka yili? 21 dekabr ekan do'stlar. 79 ming yurgan avtomat 4-chi pozitsiya. Choko svetdan. Kraskasi qanaqa boy aka buni? Petnosi bor. Bitta joydami, ikkita joydami? Ikkita joyda. Balonlarimiz mana do'stlar. Dokument sirasi. Yurish-turishi yaxshimi aka? Kamchilik yo'q mashinada. 4-chi pokoleniya metallari bor, akalarim, abezlari bor. Ukam hamma yo'q soz demoqda mashinani. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari. Tandrovkalar qilingan akalar orqa tomonlarga. Qo'y, ham o'tirdi mana muzikani qo'yib. Puli qancha bor aka buni? 11 000 kami bor. Nasiya savdoga berasizmi aka? Bank bera olamiz. Bank bera olamiz. Bozor qancha qilyapti bozor? So'rashyapti. Akalar, murojaat qilamiz, bemalol aloqaga chiqamiz, bank yo'llariga gaplashamiz. Endi molim bor, qo'yim borga biror hafta, 2 haftaga ajdaniyasi bo'lsa kerak. Nomerni ayting. 94lik. Aha. 107 88 85. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Tinch bo'ling. Bo'cha akalar, qo'shib qo'yaymi? Mahmudjon aka. Qo'shib qo'yaymi, qo'shmaymi? Necha yil? 2014 qolda, 2 yevro. Yurganichi? 187 ming yurgan 2014 toza 2 yevro ukam deyapti. O'sha mexanika bu ham do'stlar. Mana abezlari bilan metan gazlari bor jigarlar. Aka yurish-turishda kamchilik yo'q ha? Dokument ham sirasi bitadi. Bitadi do'stlar, dokumentlari ham ukam hamma yo'q go'zal deyapti. Olasiz, gazini bosib minib yuraverasiz. Sidenari sidikan, rollari tushib chiqadi akalarim mana. Ko'ringlar. Orqa tomoniga spoilerlar, stopchilariga bitta bahosini berasizlar akalar. Puli qancha bo'y aka buni? 8300. Nasiya savdochi. Naqqa bo'lsa, bank yo'llari chaki. Naqqa bo'lsa. Bozor qancha qilyapti? Bozor 79 qilishdi. Nomeringiz? 93 411 37 11. 7900 bozor qildi do'stlar, berilmapti. Hozir nomerga telefon qilsalar, chiroyli qilib kelishtirib, imkon qadar naqqa gaplashsak yaxshi bo'lardi ukam demoqda. Telefon qilinglar akalar. Bozorga kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Boy aka, bu sizdanmi? Nechchi buni yili? Qaymoq rangidan. 13? 13. Aha. 3-chi paysa. 369.370 ming yurdi. 370 ming yurgan. Metan gazi bor. Kraskasini aytmadingiz-ku? Kraskasi sana beraymi? Ha, aytaveringchi. Eshikda petno, mana kirilarda. Bunday. Aha. Ichi bit-bitun ko'rib olaveradi. Aha. Kapot ichida petno. Aha. Degan mana kirilarda. Aha. Bo'ldi, shu mayda chuda petnolari borda. Pulichi pul aka? 6700 kam. 6700 akalari kami bor. Yana bitta sizlarga kobalt. Motor hadavoylari hamma yo'q zo'r. Zo'r holatda. Balonlarni ham mana do'stlar bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Nasiya savdochi aka? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti buni? Endi kelib qo'yib, balon holatda turibmiz. Nomerni ayting. 94lik. 107 36 12. Gap yo'q. Do'stlar, like bosib qo'yasizlar, telefon qilaverasiz. Kecha noringa bordingizmi? Kecha ham kelganmiz. Futbolka yangi olsa, men ham oldimda. Hop, do'stlar, Andijondan davom ettiramiz sizlarga. Qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyada albatta yozinglar, men sizlarga imkon qadar arzonrog'ini ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Mana akalarim ham yuribdi. Nima gap aka? Charchab qolmayapsizmi? Bo'lyaptimi ishlar? Yuribdi sekin-sekin. Bu Kobalt kimdan akalar? Nechchi buni yili? 20. 20? Pozitsiya 2 mi? Kraskasi qanaqa? Abezlari bor aka.
Ekle faran tepmasa bir qarışdan? Yurgani qancha ukam? Yurgan 45 ming. 45 ming yurgan. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Yo'q, xudo xolasa. Dokument kim bilan bitta? Siz bilanmi? Dadasi bilan. Puli qancha buni? Puli 10500 kami bor. 10500 akalar kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor qilgan, endi qilishtiray. Nasiyaga berasizlar? Nasiyaga beramiz. Kreditga berishimiz mumkin. Barterga berasiz. 50%. Nomeringiz ayting. 93-245-56-74. Bo'ldi. Bosoring. Bosingizlar, arzonroq bering o'zimizkilarga. Buchi shefim qo'shib qo'yaymi? Nechi yili? 18 kraskasichi. Yurgani qancha, aka? 170. 270 ming do'stlar. 4-inch pakalini metallari bor ekan, ABS tormozlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Motor hadavi joy-joyda. 40 ketmaydi. Konditsioner ishlab yotibdi. 40 ketmaydi do'stlar. Tonirovka qilingan orqalariga. Salonlarimiz ham bitta ko'rib bahosini berasizlar. Ana aka. Benzinga endi yuraversa kerak, ya shepim. Benzinga. Benzin gaz. Benzin gaz, bezat gaz, orqa faralari mana do'stlar. Ko'ringlar, bitta telefon qilinglar. Nech pul bu aka? 1200. Nasiya savdochi. Bozor qancha qildi bozor? 9500 qildi bozor, berilmadi nomeringiz. 94lik 439-07-84. Bo'l, bozoringiz bo'lsin. Undan yig'ilishmasin. Bo'l. O'zbekiston vaqtini hisobga olib qo'yinglar, 22:00 dan keyin telefon qilish yo'q do'stlar. Buni qo'shib qo'yaymi akalar, necha yili? 23. Kraskasi qanaqa? Tonirovka ruxsatlari bor. Yurgani chaki. Black piano, blisovkalar do'stlar. Hazlashmang, 360 master. Bakovlar, bakovda ham bor ekan. Hozir ko'rsataman. Do'stlar, 4-inch pakalini propan gazlari bilan ekan, 360 gradus kameralari ko'jon bor deydi. Ko'ryapkan bu yerda mana. Ko'ylar qop qorasan. Tonirovka ruxsati bormi aka? Malibu rul, Malibu bar do'stlar, Abagrev. Xullas jigarlar, eshitdinglar-a, monitorlari ham yo'l ko'rsa. Aka, puli qancha buni? Balonlarda ham ko'ryapsizlar. Nech pul qilib berasiz bizlarga? Naqdini gapiring. 13,5 ming kami bor. Nasiya savdochi. Avtokredit bosh to'lov qancha? 1150. Keginchi, necha yilga? Qaysi banksizlar aka? Besh yilga 5,040,000 do'stlar. Sizlar valyutni bermaysizlar baribir. Valyutni do'stlar to'g'ri to'xtadi. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketsangiz bo'ladi. Mana sizlarga Cobalt. Nomeringiz aka? 93li. 258 47 77. Akalar bosib o'rasizlar gazni telefon qilib olib ketinglar.